Qimmatli asal, shakar, novvot, qand. Negativ yozgan manga hurmatli qizimizni, nima derdi, shu darajada kutganingizga avvalambor rahmat sizga kattakon. E'tibor berib judayam kutibsiz. Kutmang jonim, xo'pmi? Siqilmang, o'ylamang. 10-15 kunda chiqadi deyishdi. Man ham bandaman, man ham kutyapman. Ko'nglingiz, sabringiz bo'lmayotgan bo'lsa, bemalol uy ishlaringizni qilavering, ovqatingizni qiling, uyda o'zingizni shug'ullanadigan ishlaringiz bilan eringizga nima derdi, anaqa qiling, ухаживать qiling, ko'nglini oling, farzandlaringiz bilan o'tiring, a? Ozgina to'xtasangiz. Ha, san to'xtab tushasan, a? O'g'lim o'rtog'ida ana nima derdi, mana shu yerda tushasanmi? Ha, shu. Gapimni bo'lding, Shohjahon. Shoh.